Barchamizga ma'lumki, mamlakatimizda har qanday sharoitda yosh avlodni har tomonlama kamol topishi, bilimga va ilmga ega bo'lishi uchun zarur shart-sharoitlar, imkoniyatlar yaratilgan. Buni biz ayni kunlarda davom etayotgan pandemiya davrida ham yaqqol guvohiga aylanmoqdamiz. Viloyatda pandemiya davrida umumta'lim maktablarida o'quv jarayonini boshlash bo'yicha ota-onalar o'rtasida o'tkazilgan so'rovnomalar natijalariga ko'ra 207387 nafar ota-onalar maktablar faoliyatini sentyabr oyidan an'anaviy shaklda 69579 nafari onlayn tarzda mashg'ulotlar o'tkazilishi tarafdori ekanligini bildirishgan. Hozirgi kunda viloyatda mavjud 536 umumta'lim maktablaridan 52 o'z faoliyatini karantin qoidalariga amal qilgan holda davom ettirmoqda. Buxoro shahrida joylashgan 1-chi son umumta'lim maktabi ham 14 sentyabr kunidan o'quvchilarni o'z bag'riga qabul qildi. Buxoro shahridagi 1-chi umumta'lim o'rta maktabi joriy yilning 14 sentyabridan boshlab an'anaviy o'quvni boshladi. An'anaviy ta'lim, demak, mahalliy shahar mahalliy kengashining qaroriga ko'ra maktab barcha sanitar talablarga javob berganligi uchun ham 1-chi va 4-chi sinflar orasida ta'lim o'zini faoliyatini boshladi. An'anaviy ta'limning o'ziga xos afzalliklari mavjud bo'lib, buni inobatga olgan ota-onalarimiz ko'pchiliklari farzandlari maktabga berishyapti. Hozirgi kunda, demak, yuqori sinf o'quvchilari bizda onlayn tarzda Respublika ta'lim markazi tomonidan efirga uzatilayotgan onlayn darslarni o'qib kelishmoqda. Har bir darslarning Telegram kanallari faoliyat yuritadi. Bunda har bir o'quvchi, demak, jalb qilingan bo'lib, darslarni bajarishi nazorat qilib boriladi. Bugungi kunda viloyatda mavjud 536 umumta'lim maktablarining 52 o'quvchilar maktabga qabul qilindi. Maktabda onlayn shaklda dars mashg'ulotlari o'tishni istagini bildirgan o'quvchilarning nazoratsiz va qarovsiz qolishlarini oldini olish maqsadida shahar tuman kesimida ularning ro'yxatlari shakllantirilib, hududiy ichki ishlar bo'limlariga yuborildi. Maktabda karantin qoidalariga to'liq amal qilinishi qat'iy nazoratga olingan. Ota-onalar farzandlarining ta'lim olish sifatidan mamnunliklarini bildirib o'tdilar. Bolalarimiz aktiv, rahmat maktab o'qituvchilariga. Bolalarimiz o'zlashtirishda yomon natijalar bermayapti. Har kun qilib darslarini 5-4 baholarda topshiryaptilar. Hozirda ta'lim muassasasida 1300 nafar o'quvchilar an'anaviy, 806 nafari onlayn dars mashg'ulotlariga jalb qilingan bo'lib, onlayn mashg'ulotlariga jalb qilingan o'quvchilar umumta'lim maktabi, mahalla fuqarolar yig'ini mas'ul xodimlari va hududiy ichki ishlar xodimlari tomonidan nazorat qilib kelinmoqda.